Menga do'ppi. A, begona do'ppisi kerak emas menga, baland bo'lsa ham arzimas bir tanga. Opam, singlim tikkan do'ppilarni ber. Faxrim, orim, jonim, yuragim menga. Mana bu do'ppilarni bizlarni yigitlarimiz boya tiktirib, 50 dollar, 100 dollar, 25 dollar olguncha, mana bu do'ppilardan olsa va opa singillarga tiktirsa, farmoyish bersalar, rivoj qilsalar, mana buni xizmat, mana buni kultur deydi. Mana bu klon nimasi yomon? Mana qarang, brend nimalardan kada shular yaxshi emasmi, yigitlarim? Ham ish topiladi ularga, kamida 100 000, 200 000 do'ppi kiyiladi, tikiladi, hammaga pul bo'ladi. 5 dollardan bo'lsa, qancha oid bo'ladi bularga? Mana do'ppi.